O'zdamgo studiyasi. Rahbarimiz eng yaxshi o'quvchilarni yig'ishni buyurdi. Menimcha, bu yerda ham tez orada urush boshlanadi. Bu buyruqlar shubhali tuyula boshlayapti. O'zdapko studiyasi taqdim etadi. Falokat kelganida hech kim bundan qochib qutulolmaydi. Bu dunyo tasavvur qilganimdan ham kattaroq ekan. Murtadlar kelishyapti. Qismatimiz shu. Ko'ramiz, yana qancha yashirinar ekansan. Dushmanlarimiz ikki boshli ilon kabidir. Iblis alangasini tayyorlang. Bo'linamiz. Qalqon afsunini qo'llang. 4-darajali maxluq, oq nefrit o'rgimchagi. Bu vaziyatda faqat o'zingga tayanishing mumkin. Ayovsiz kurashlar. Endi kuning bitdi. Biz bu yerdan chiqadigan bo'lsak, meni o'ldirishlari aniq. Qandaydir yo'l topmasam bo'lmaydi. Men Xanliman, Sariq Chinor vodiysidan. Boqiylik sari yo'l. Ushbu film Banana TV ilovasi uchun maxsus tayyorlandi.